Assalomu alaykum. Juda ham ko'pchilikni ish bilan ta'minlagan va ta'minlab kelayotgan apparatlarimizdan biri. Kiyimlarga, futbolka, bokal va juda ham ko'p narsaga ishlab chiqaruvchi tomonidan 100 dan ortiq narsaga rasm bosadi deb kafolat beriladigan apparatimiz. 15 tasi bittalik termopress uskunasi. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumaniga yuboryapmiz. Maxsus краска, maxsus qog'ozlari bilan birga. Apparatni arzoni ham bor, qimmati ham bor. Bu o'ta qimmati ham emas, o'ta arzoni ham emas. Bu eng qulayi, mukammal ishlab chiqarilgan, ishlatishga ham juda qulay. Kafolatlari bor, protsessorlari ham uni original bo'ladi. Ko'rinishi bir xil bo'lishi mumkin, lekin buni ichki jihozlari, ichki запчасть larida katta farq qilib qoladi. 50 dollar yoki 100 dollar pulni tejab qolaman deb bosh og'riq orttirib olmang. Bu holat bizda juda ham ko'p kuzatilgan va kuzatib kelinyapti. Shuning uchun ozgina puldan qochmasdan bu ishni mutaxassislaridan uskunani olishingizni tavsiya qilaman. Apparatdan tashqari biz sizga ko'plab xizmatlarni ham taqdim etamiz. Mana shu video ostida xizmatlarimizni batafsil tushuntirib yozib ketamiz. Siz ham mana shunday uskunalarni buyurtma qiling, o'z ishingizni boshlang. Poligrafiya sohasini kichik bir qismi. Buni ichida bokallarga ham, tarelka, likopcha, ruchka, juda ham ko'p narsaga rasm bosadi.